Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi high-tech fason darvozamizni ham Xudo xolasa Andijon viloyati Izboskan tumaniga olib kelib sinfga qilib berdik. Darvozamiz polni 3 qavat eng qalin materiallardan foydalanganmiz. Materiallar bilan tanishtiradigan bo'lsak, hop, razmerlarimiz eni 285 ga bo'yi 3 metr bo'lgan. Ikkita yoni tag qismini shviller qilib, tepasini 10/5 profildan eng qalin 2-1 stenasidan qo'yib berganmiz akalar. Hop, darvozamiz aytib o'tgandek, polni 3 qavat. 3-qavatga 2 profillardan bezak maqsadida ishlab berganmiz. Bu joylarga ham akalar alohida e'tibor berib taslar. O'ta go'zal holatda chiqdi. Ruchkalariga ham alohida e'tibor beribsizlar. Eng tozasi, eng yaxshisidan Xudo xolasa chotki ish beradigan. Temirdan darvozani o'zining qanotlariga ham ruchkalarni qo'yib berganmiz. Orqa tomonlari tekis holatda chiqdi. Hop, bu joylariga qop-qora nirjanka qilib berdik. Uborka ishlaridan keyin uyda egalari o'zlari nirjankasini ochib oladigan bo'lishdi. Kimga shunaqa sifatli, tezkor, ishonchli xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon raqamlarimiz bor. Bemalol aloqa chiqsalar ham Xudo xolasa chotki qilib bitirib beramiz. O'zbekiston bo'ylab dastavka uстановка ishlarimiz bor va mutlaqo bepul akalar. Albatta darvoza yoqqan bo'lsa, kimdir niyat qilgan bo'lsa, bittadan like tugmachalarini bosib, podдержка qilib tashlaganlar.